Assalomu alaykum. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan hafta davomida amalga oshirilgan ishlar, profilaktik hamda tezkor tadbirlar, sodir etilgan jinoyatlar tafsiloti, shuningdek jamoat va yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash borasidagi ishlar haqida ma'lumot beruvchi ichki ishlar boshqarmasi hafta davomida ko'rsatuvining navbatdagi soni e'tiboringiz markazida. Xalq dardini tinglash, ularning muammolariga yechim topish bugun har bir darajadagi rahbarning kunlik vazifasiga aylangan. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy etilgan murojaatlar bilan ishlashning yangi tizimi bu ishlarda dasturul amal vazifasini o'tamoqda. Odatdagidek o'tgan haftaning chorshanba kuni tasdiqlangan grafik asosida Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasida jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari qabul qilindi. Qabul jarayonida fuqarolarning 25 dan ortiq turli masalalardagi murojaatlari viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Mirjamol Miralimov tomonidan tegishli sohaviy xizmatlar rahbarlari va mas'ul xodimlar ishtirokida birma-bir ko'rib chiqildi. Asosiy e'tibor murojaatlarning joyida hal etilishiga qaratilib, qo'shimcha o'rganish va qonuniy qaror qabul qilish uchun ish yurituvga olingan murojaatlar yuzasidan chora-tadbirlar belgilandi. Yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun. Ushbu shior ostida butun mamlakatimizda bo'lgani kabi Buxoroda ham Istiqlolning 32 yillik shodiyonalari keng nishonlanmoqda. Shahar markazidan tortib olis ovullargacha bayram nafasi kirib bordi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining Qijdivon tumanining olis Og'utma hamda Shohurkon tumanining Churuq ovuliga tashrifi hudud ahliga haqiqiy bayram kayfiyatini ulashdi. G'ijduvon tumani 3-chi sektorga qarashli Ko'kcha mahallasining cho'l hududida joylashgan Og'itma aholi punkti markazdan 180 km uzoqlikda joylashgan. Ushbu aholi punktida asosan qozoq millatiga mansub viloyatimiz fuqarolari istiqomat qilib keladi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Mirjamol Miralimov tashabbusi bilan mazkur ovulda istiqomat qiluvchi mahalliy aholi uchun bayram dasturxoni yozildi. Shuningdek, arzonlashtirilgan oziq-ovqat yarmarkasi ham tashkil etildi. Aholi vakillari bilan uchrashgan boshqarma boshlig'i ular tomonidan bildirilgan murojaat, taklif va tavsiyalar yuzasidan manzilli chora-tadbirlar amalga oshirilishi borasida tegishli mas'ullarga topshiriqlar berdi. Boshqarma boshlig'ining Shofirkon tuman markazidan 110 km uzoqlikda joylashgan Qizilqum kengliklarga tutash Sharof Rashidov mahallasiga qarashli Churuq ovuliga tashrifi esa ovulga haqiqiy bayram nafasini olib kirdi. Bayram arafasida tuman tibbiyot birlashmasi shifokorlar tomonidan tibbiy ko'rik tashkil etildi. Bundan tashqari ovulliklarning suyultirilgan maishiy gaz balonlariga ehtiyoji o'rganildi. Ularning bu boradagi takliflari tinglandi. Tuman gaz ta'minoti bo'limi mas'ullari tomonidan aholining kundalik ehtiyojida foydalanib kelinayotgan suyultirilgan gaz balonlari yangisiga almashtirib berildi. Bayram munosabati bilan hududda 16 turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining arzonlashtirilgan savdosi tashkil etildi. Churuqliklar mazkur yarmarkada kundalik ehtiyojidagi oziq-ovqat mahsulotlarini hamyonbop narxda xarid qildilar. Ovulda mustaqillikning 32 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirda so'zga chiqqan viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i bugun mamlakatimizda amalga oshirilayotgan barcha islohotlar inson qadri uchun tamoyil asosida amalga oshirilayotganini aytib, ovul ahlini Istiqlolning 32 yillik to'yi bilan samimiy muborakbod etdi. Bayram munosabati bilan joriy yilda maktabga ilk qadam qo'yayotgan 5 nafar churuqlik bolajonlarga 12 turdagi o'quv qurollaridan iborat prezident sovg'asini topshirdi. Bayramona dasturxon yozilib, osh tortildi. Nuroniylar duoga qo'l ochib, mustaqilligimizning abadiy bo'lishi, tinchligimizga ko'z tegmasligi, oilalar farovonligi, dasturxonlar to'kinligini so'rab duoga qo'l ochdilar. Boshqarma boshlig'i qayta qurilishi rejalashtirilgan 39-chi maktab loyihasi yuzasidan oqsoqollar, faxriylar bilan uchrashib, ularning takliflarini o'rgandi. Muloqot davomida ovulga olib keluvchi yo'l holatini yaxshilash borasida ham so'z yuritilib, amalga oshiriladigan vazifalar belgilab olindi. El yurt tinchligi, fuqarolarimizning farovon turmushini ta'minlash, jamiyatda qonuniylik prinsiplarini yaratish, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish, yo'l harakati xavfsizligi va jamoat tartibini saqlash, fuqarolarimizning mol-mulkini ishonchli himoya qilish, ichki ishlar organlari xodimlarining oldiga qo'yilgan eng asosiy vazifalardan biri hisoblanadi. Buxoroda mana shu mas'uliyatli vazifasini sharaf bilan bajarayotgan patrul post xizmat xodimlarining hushyorligi sabab fuqaroning 3000 AQSh dollariga yaqin pullari o'z vaqtida qaytarildi.
So'nggi vaqtlarda xizmat vazifasini o'tayotgan ichki ishlar xodimining o'z vazifasiga sovuqqonlik qilayotgani, odamlar bilan munosabatda qo'pollashayotgani haqida turli e'tirozli xabarlarga ko'zimiz tushmoqda. Voqelikning asl mohiyatiga yetmay turib ularni ayblash, ichki ishlar xodimini zo'ravonga chiqarish, qonuniy talablarni go'yoki vazifasini suiiste'mol sifatida baholash oson albatta. Biroq asosiy vazifasi hududlarda jinoyatchilikni oldini olish, osoyishtalikni ta'minlash va jinoyatlarga qarshi kurashish bo'lgan ichki ishlar xodimining harakati to'g'ri tushunish, ularga xayrixoh bo'lish va zarur bo'lganda ko'maklashish har bir fuqaroning burchi. Qolaversa, osoyishtaligimiz posbonlari qanchadan-qancha fuqarolarimizni falokatlardan, tajovuzlardan himoya qilib qolganini, jinoiy guruhlarga qarshi harakatlarda o'z joni va sog'ligini xatarga qo'yganini aslo unutmaslik lozim. Yaqindagina ikki xodimning sa'y-harakati bilan Qorako'l tumanida onasi tomonidan qarovsiz holda ko'chaga tashlab ketilgan bir chaqaloqning hayoti saqlab qolinganining guvohi bo'lgan edik. Kuni kecha esa yana ikki nafar ichki ishlar xodimi bir ham yurtimiz yo'qotib qo'ygan katta miqdordagi pullarni topib, ularni o'z egasiga yetkazishda jonbozlik ko'rsatishdi. Joriy yilning 10-avgust kuni 23:00larda 1999-yilda Vobkent tumanida tug'ilgan fuqaro turmush o'rtog'i bilan Buxoro shahridagi savdo markazlaridan biriga xarid qilish maqsadida kelgan vaqtida turmush o'rtog'ining ehtiyotsizligi oqibatida 2800 AQSh dollari hamda 73 ming so'm pullarini yo'qotib qo'yadi. Xuddi shu kuni tungi xizmatga jalb etilgan Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi boshqarmasi, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyoni safdor xodimlari Nosir Ochilov va Shahzod Saidovlar o'zining xizmat hududi hisoblangan Buxoro shahar Amir Temur ko'chasida joylashgan Mega Market savdo markazi oldidan o'tayotgan vaqtlarida ushbu pullarni topib olishadi. Joriy yilning 10-avgust kuni o'zimizga biriktirilgan ma'mur hududga patrullik xizmat faoliyatini olib borayotgan vaqtimizda Buxoro shahar Amir Temur ko'chasida joylashgan Mega Market savdo markazi oldida soat taxminan 23:00larda ma'mur hududimizning qorong'i va ichkari ko'chalarini fonar yoritgich bilan ko'rayotgan vaqtimizga yerda yotgan ayollar hamyoniga ko'zim tushib qoldi. Shunda borib hamyonni olib, yon atrofni ko'zdan kechirdik. Yon atrofda hech kim yo'q edi. Bizga yaqin bo'lgan Mega Market savdo markaziga borib, kamerasini ko'targanimizda 1999-yilda tug'ilgan Vobkent tumanida yashovchi fuqaro ehtiyotsizligi oqibatida hamyonni tushirib qoldirganligi aniqlandi va fuqaro topib, fuqaroga hamyon topshirildi. O'z xizmat vazifasiga sidqidildan yondoshgan sinchkov xodimning sa'y-harakatlari bilan ushbu pullarni tushirib qoldirgan fuqarolar tezkor texnik hamda surishtiruv natijasida izlab topilib, uning qariyb 3000 dollarga yaqin pullari egasiga qaytarib berildi. Bu ichki ishlar organi xodimining bevosita vazifasi ko'p deyishingiz mumkin, ammo katta miqdorda pul topib olgan hamma ham uning egasini qidirib topishga qunt qilavermasa kerak. O'z kasbi va zimmasiga yuklatilgan vazifaga sadoqatli xodim bir ham yurtimizning mushkulini oson qildi. Yurtimizdan shunday mart va halol ichki ishlar xodimlari ko'payaversin. Patrul post xizmati xodimlarining ko'rsatgan qahramonliklari Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan alohida e'tirof etilib, pul mukofoti bilan taqdirlanishdi. O'zbekiston Respublikasiga, xalqiga, prezidentiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Buxoro viloyati ichki ishlar organlari xodimlarining kasbiy, madaniy-ma'rifiy, huquqiy bilimlarini oshirish maqsadida doimiy ravishda turli ko'rik-tanlovlar o'tkazib kelinmoqda. Eng yaxshi profilaktika inspektori hamda eng yaxshi tezkor xodim tanlovlarining viloyat bosqichi o'tkazilishi ham bunga yorqin misol bo'la oladi. Turli kasb hunar egalari ishtirokida o'tkaziladigan ko'rik-tanlov va bellashuvlar mohiyatida avvalo tizimda sog'lom ma'naviy muhitni shakllantirish, jamoalardagi ishchi xodimlarning intellektual qobiliyatlarini o'stirish va albatta iqtidorlilarni rag'batlantirish, qo'llab-quvvatlashdek ezgu maqsad mujassam. Mana bir necha yildirki ichki ishlar organlari tizimida ham turli nominatsiyalar bo'yicha respublika tanlovlarini o'tkazish an'ana tusini olgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori hamda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'iga asosan ichki ishlar organlarida eng yaxshi hududiy ichki ishlar organi boshlig'i, eng yaxshi profilaktika inspektori, eng yaxshi tergovchi hamda eng yaxshi tezkor xodim ko'rik-tanlovlarini tashkil etish va o'tkazish tartibi belgilandi. Bu tashabbus ichki ishlar organlari tizimida ma'naviy-ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish hamda bu sohada faoliyat yuritayotgan yaxshi rahbar xodimlarni aniqlash
qatnashning har tomonlama xolisona oshkora mexanizmlari va mezonlarini joriy etish imkonini berayotgani bilan ham ahamiyatlidir. Qolaversa, xodimlarning ongi va qalbida vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz konseptual g'oyasini mustahkamlash, ularda vatanparvarlik va yurt taqdiriga daxldorlik hissini kuchaytirishda ham salmog'i katta bo'lmoqda. Buxoro viloyat ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida eng yaxshi profilaktika inspektori hamda eng yaxshi tezkor xodim ko'rik tanlovlarining viloyat bosqichi ham yuqori saviyada tashkil etildi. Tanlovda ishtirokchilar viloyat ichki ishlar boshqarmasining barcha sohaviy xizmat va shahar tuman ichki ishlar bo'limlaridan profilaktika inspektorlari hamda tezkor xodimlar 4 ta shart bo'yicha sinovdan o'tdilar. Ya'ni test va savol-javoblar, og'zaki suhbat, jismoniy va jangovar tayyorgarlik darajalariga baho berildi. Tanlovning yakuniy natijasiga ko'ra eng yaxshi profilaktika inspektori nominatsiyasi bo'yicha Vobkent tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi profilaktika inspektori katta leytenant Jahongir Xayrulloyev 3-chi, Qorako'l tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi profilaktika inspektori katta leytenant Javohir O'zimurodov 2-chi, Jondor tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi profilaktika inspektori katta leytenant Majid Sharipov esa faxrli 1-chi o'rinni egallab tanlovning respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Shuningdek, eng yaxshi tezkor xodim nominatsiyasi bo'yicha g'oliblar diplom va pul mukofotlari bilan taqdirlandilar. Haydovchilik guvohnomasi yo'lda avtomashinani boshqarish huquqini taqdim etuvchi hujjat. Bu hujjatni qo'lga kiritish uchun esa tegishli qoidalarini bilish va imtihonlardan o'tish zarur. Haydovchilik guvohnomasini olish uchun davlat imtihonlaridan o'tishda turli ixtirolar orqali qing'irlik qilgan shaxslar qo'lga tushdi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Haydovchilik guvohnomasi bu fuqaroga avtotransport vositalarini boshqarish huquqini beruvchi hujjatgina bo'lib qolmay, uning bu boradagi muayyan bilimlarga ega ekanligini isboti hamdir. Mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash barobarida bu yo'nalishda ta'lim sifatini oshirish va xodimlar, o'quvchilar uchun qulay sharoitlarni yaratish borasida bevosita hukumatimiz tomonidan bir qator yangi qarorlar qabul qilinmoqda. Tizimga innovatsion texnologiyalarning kiritilishi avtomaktablarda o'qish jarayonlari, xususan imtihonlarning shaffof bo'lishini ta'minlamoqda. Biroq shunday bo'lsa-da, o'qish davomida mashg'ulotlarga qatnamaslik, hoja kursinga o'qish, eng muhimi imtihonlarda turli qing'ir yo'llarni qo'llashga urinishlar hamon kuzatiladi. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan imtihon jarayonlarida antiqa usullari bilan bir nechta tinglovchilar qo'lga tushdi. Hammamiz sevib tomosha qiladigan Shurikning sarguzashtlari kinofilmidagi imtihonga quloq og'rig'i bahonasida shpargalka olib kirgan talaba sahnasi yaxshi tanish. O'shanda sergak professor talabaning olamshumul ixtirosiga 5 baho qo'ygani ham yodingizda. To'g'ri, bugun texnologiyalar rivojlanib, bunday usullarni qo'llash unchalik katta ixtiro sanalmaydi. Ammo to'r devorida kuzatuv kameralari o'rnatilgan, xonada bir nechta sergak kuzatuvchilar bo'lib turgan bir paytda quloqchin orqali savollarga javob olib turishga urinib ko'rish biroz aqlsizlik nazarimizda. Buxorolik mana bu aqlli tinglovchi haydovchilik guvohnomasi olish uchun imtihonga o'zicha puxta tayyorgarlik ko'rib, sherigi yordamida savollarga osongina javob olishni orzu qildi. Biroq bu orzu orzuligicha qolib ketdi. Sergak kuzatuvchilar uning urinishlarini darhol payqab qolishdi. Boshqa bir holatda esa imtihon topshiruvchi o'z o'rniga boshqa o'ziga o'xshab ketadigan kishini topib, uning xizmatidan foydalanishni ko'zlabdi. Ammo soxta tinglovchi ham tez orada fosh bo'lib, imtihondan chetlashtirildi. Hurmatli fuqarolar, haydovchilik guvohnomasi sizga berilgan bir umrlik hujjat hisoblanadi. Albatta, ushbu hujjatni olishdan oldin yo'l harakati qoidalarini qunt bilan o'rganing va davlat imtihonlarida o'zingizni bilimingizga tayangan holda imtihon topshiring. Aks holda, turli xil qing'ir yo'llar orqali haydovchilik guvohnomasini olishga urinishingiz albatta ushbu ish kelgusida sizning va o'zgalarning hayotiga zomin bo'lishi mumkinligini aslo unutmang. Haydovchilik guvohnomasi uchun bo'ladigan imtihonlarda qo'shtirnoq ichida kimnidir ko'rish, kimgadir pul qistirib, imtihondan o'tib olish kabi urinishlarga chek qo'yilgach, fuqarolar o'qimay turib imtihon topshirishning mana shu kabi g'ayrioddiy usullarini o'ylab topishmoqda. Ammo unutmang, siz qanday yo'l bilan imtihondan noqonuniy o'tib olmoqchi bo'layotganingizni sergak kuzatuvchilar payqab qolishadi. Shunday ekan, o'qish uchun to'langan mablag'ni ham, ketkazilgan vaqtni ham havoga sovurmay, o'z bilimingiz bilan imtihondan o'tishga harakat qiling. Bu shunchaki imtihon emas, sizning hayot mamot masalangiz bo'lishi mumkin. Chunki bu guvohnoma sizga avtomashina boshqarish huquqini beradi. Qadrli teletomoshabinlar, sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi.
tinchlik, xotirjamlik hamrohingiz bo'lsin. Yanagi haftaga qadar ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.